Hurmatli obunachilar, 2007-yilda ishlab chiqargan Hi-Fi so'ragan kelarimizga mana tayyor uzun qilib qo'yilgan mana. Raman sulina bo'lganmi aka bunda? Sulina bo'lgan. Tentga ruxsati bor, tenti bor akalar, chixol, pollik hamma yog'i bor mana. Ko'rinishlari. Srochni sotiladi, pul zarur. Arzon qilib beraman deyapti. Aka. Bitta ramasini ko'rsatay-chi buni. Mana ramasi. Nima ramasi bu aka? Uzunligi bo'lganmi, ichiga tiqilganmi? Metani ham bor, ha? Qancha uzunligi buni? 3.40. 3.40, ha, o'ytana qo'shilgan ekan, ha. 3.40 qilib qo'yilgan, yengilroq yuk bo'lsa ancha yuk sig'ib ketadi akalar. 1.8 kg. Shu holatda? 1.8 kg yuk oladi ekan mana. Metani bor xolosmi aka? Metani bor. Metani bor xolos. Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun jenshin mahsuloti, Samyun Van va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vez olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari tasodifni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Rezinga sunaka qilib olish kerak, ha? Mana holat. Bozor bo'yicha eng arzonini qilib beraman deyapti. Qani ko'ramiz-da, akamiz qancha qilib berar ekan. Nechta pul qilib berasiz aka buni? 4000 o'tib beraman. 4000 o'tib berasiz. 3000 bo'lsa beramiz. Yo'q. Naqqa, ha? Ishtirga. Ishtirga 3.5 bo'lsa beraman. 3200. Qo'l bering aka. 3.5. 3200 puli bor, telefon qiladi, kelishib olasiz aka. Yo'qdimi aka? 3.5 ga. Qancha mindingiz mashinani? 2 yil. Ha, 2 yil. O, haqingiz ham qolmayapti o'zi aka bu mashinada o'zi. Yo, endi bu o'sha paytda ancha qimmat olingan. Ha, endi aka, xudo bersin 100 so'm, 200 so'mini. Plus minusini kelishasizmi? Kelishamiz. Bo'ldi. Aziz obunachilar, qo'ng'iroq qila olasizlar. Mana akamiz beraman deyapti, Afsonatdan chiqqan insonlarga. Telefon nomeringizni ham aytib keting. 33lik 162 8230 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. 3200 dollar puli bor, kelsin, minsin, ma'qul kelsa kelishib olasiz. Kelishib olasiz. Bo'lardi aka. 2014 ham bor. Changang avtomobilidan so'raganlar bo'lsa, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Changang 69-talikmi? 69-talik motorda akalar. Tunkalari qoplangan, lis qoplangan. Mana ramasini ko'ringlar akalar. Yangi rama, yangiga o'xshaymak, ha? Chixol, sidena yumshoqmi? 5 konditsionerli sakalar. Qancha yurgan ekan mashina? 231 ming. 231 ming yurgan mashina. Bemalol 1.5 tonna yukni ko'taradi. Bortida 270ligidan. Bortlari ham zavodskoy aka. Bo'ldi, metani bor ekanlar mana. Resor qo'shtirib olasizlar ekan, lekin zavodskoy resorda turibdi ekan. Tagiga mana bunday qilib dugalar qilib qo'yilgan. Qiziq qila bo'lsa chiqib olasizlar. Metlarda kraska bor ekan. Bortda bor ekan, ha? Ha, o'shani aytamanda. Rama butunmi chiqib? 4 ta balon yangi. To'rtta balon yangi. To'rtta balon yangi akalar. Mana mana shunaqasidan deganlar bo'lsa telefon qilinglar. Narxini kelishtirib beradi akamiz. Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyda. Qancha so'rayapsiz aka buni? 7000 dollar. Kamini qilib berasizmi? Naqqa qancha beramiz? 7-ning o'rtasida kelisha olamiz. Bo'ldi, 6300 atrofida puli bor chiqsinmi? Narx puli bor? Yo, 6.5 ni tepada chiqarsin. 6.5 ham bo'lmaydimi? Kelishasizda telefon qilsam 6.5 puli bor chiqsinmi? Telefon qilsam naqd puli bor. Bo'ldi, telefon nomeringiz. 90lik 308 71 02 raqami chiqishura. Qayerdagi mashina? Besharig'da mashinasi akalar. Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyida. Yangi balon 4 ta. Bo'lardi, telefon qilishasiz. Zapchas momma bosmi ekan? Zapchas qilyapsiz. Qanchadan beri minyapsiz? Qandan bir 2014-dan. 14-dan beri mina. O'zimdan. Yurgani qancha mana unda? 231 ming. 231 ming yurgan ekan mashina mana akalar. Bo'ldi, oching-chi. Giz 31600. Bo'ldi aka. Telefon nomer aytdingizmi? Aytdim. 2014-yilda ishlab chiqarilgan qo'sh balonli Changang akalar. Qiziqqanlar telefon qilinglar. Oldiring so'r, a? Oldiring so'r bo'ladi. Haqiqiy yuktiki mo'jallangan. Bort uzunligi 3.30. 30ligidan tayyor tentga ruxsati bor, tenti bor. Kraskasi qayerda bor aka? Kraskasi yo'q. Yo'qmi kraskasi? Kraskasi? Mers motor. Mers korobka. Qaynab ketmaydi aka, a?
Yurgani qancha o'zini buni aslida? 200 mingga borgan yo'q ha. Qutlari ham bor ekan ha. Temir metan. Balonlar mana yaxshi ekan. Almashtirish hojati yo'q. Sandig'i bor ekanlar. Tenti bor. Tent taqib yuraman deganlarga. Ramalar resurslari usulini bo'lgan. Mana. Zadimiz zo'rmi aka? Mos, zo'r. Changam nima? Kiyanimizdan qo'yilgan. Ha, kiyanimizdan qo'yilgan, ha? Yangi. 14 lik ekan balonlar, ha? Hozir shunda nechta rasod qilyapti? Benzinda? Benzin 10 taga borib bormaydi. 10 taga borib bormaydi, ha? 111 motor bosilgan. A 111 motor bosilgan. Korobkasi bilan, ha? Qancha so'rayapti hozir buni? 12 deyapsiz endi. 12 ming. Kami bor. Kelishtirib beriladi. Qancha qilishdi aka buni? Bitta metani bor xolos, ha? Bitta. Ha, bitta bor. Endi muncha puli bor chiqsin desangiz, shunga qarab qo'ng'iroq qilishadi-da. 10. 10 puli bor, ha? Kelishasiz. Telefon nomeringiz? 77 lik 011 0179 raqamiga aloqaga chiqinglar. Tayyor. Mers motor qo'yilgan, Kia Zadimus qo'yilgan. Xullas, mashina changang, turish changang ekan-da mashinani. Rasxotdan keyin kiyalak cho'radi. Motor hali bir qanaqadir zapchas kerak bo'lsa ham, ha? Mers. Bo'lardi. Qayerdagi mashinasi bu? Bachqir. Bachqirdagi. Telefon nomeringiz? 77 lik 011 0179 raqami chiqishadi. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Hi-Fi so'ragan kelarimizga mana tayyor laboq yasalib qo'yilgan. Oldinglar mana obisopkalarini qo'yib qo'yibdi. Faqat shu balon rasxot ekan aka. Oldi balon. Chixol pulilari bor ekanlar mana. Mana holati. Motor qanaqa? Damas. Damas motori. Motor damas ekan akalar. Bugalari bor ekan. Orqasi to'p chiroqlar yonadi hammasi, ha? Tentga ruxsat bormi? Ha, tepada chiroqlar ham yonadi. Tentga ruxsat bor. Metanda qancha yuradi bu aka? 4.5. Nechta o'z narxi aka? 4.5 deb bor. Qanchaga? 4.5. Kami yo'qmi? 4.5 kami bor, kelishib olasizlar. To'g'rimi? Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyida. Rasxot qilmaydi, ha? Bo'l, telefon nomeringiz? 77 lik. 577 88 88 82 88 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
Bo'lur. 2200 dollarga mana shu Damas sotildi, akalar mana. Bu barakasi bo'ldi 2200 dollarga.